Bolalar, bo'ldi. Buni olamiz, qara. 20 sekund ana yerda yurib ko'ramiz. Bolalar yo'qmi, hozir ko'ramiz, давай. Ketdi, ketdi. Uy, keldim, bola. Ё-моё! Buni qaranglar. Qanchadan beryapti кубок? 239 bo'ldi. 400 kalik Kroos. Ё-моё! 400 kalik Kroos. Kaka 480 ga. Secret Kaka bo'ldi 480 ga. Ё-моё, bola, Kerrini kuchaytirmabman, Kerrini kuchaytirishim kerak, Kerrini. Fay, bola, Kerri kuchaytirganda bor-u. Да, yana 9 o'zi speed qo'shamiz. Suramiz bu yerdan вообще. Oy, oy, iltimos, iltimos. Voy, бля, tushib. Voy, бля, tushib ketdim, bola. Бля, oxiriga kelgandim, ha? Oxiriga kelgandim. Бля, oxiriga kelgandim, bola, tushib ketdim. 500 million pulim bor. Treadmill olamiz hozir. 25 millionlik. 175 millionlik oldik. 175 millionlik treadmill oldik. Qani, bola, yana 200 taga qani nima ochamiz, bolalar? Vinicius ochamiz bizlar ham. Nima tushadi, bolalar? Давай. 400 kalik Alvarezni berdi. Julian Alvarez bilan. Mayli, necha bolalar? 273 million pulimiz bor. Boya Kerini kuchaytirmaganmiz qayerda, bolalar? Kerini, ё-моё, Kerini kuchaytirganimizda hozir zo'r futbolchi olib kelgan bularni. Tezligimizni maksimumga kuchaytiramiz hozir, tezligimizni maksimumga. Bolalar, speedimiz 70 bo'lib ketdi. Давай, endi 70 speed bilan кубок larni yig'ib ko'ramiz. Hozir hamma кубок larni yana bitta yig'aman. 58 ta кубок im bor. Mana olayda. Yana bitta ochib ko'raman. Onasini emsin, bolalar, bitta zo'r narsa tushunib olsak, bolalar, сразу yutqizib qo'ygan, lekin uyat bo'ladi, bolalar. Samara сразу yutqizib qo'ysa. Ha, кубок larni hammasini yig'amiz. Ketdi, bolalar, endi epic zonadan легендарный zonaga o'tyapman. Ya yo'q, epicga endi kelyapman ekan. Epicga endi keldik. Hamma кубок larni yig'amiz. O'zi 100 ta кубок im bor, yaxshi. Так. E, to'xta, to'xta. Voy, voy, бля, chichib qo'ydim yana. Va ketdi. To'xtanglarchi, ana qancha pul qolibdi? 485, 779 million. Mana kuchaytirib tashlaymiz unga. Julian Alvarezni. Zo'r bo'ldi. Julian Alvarez ham yaxshi beryapti. Bundan yig'ilgan pullarni soqqalar olib yuboramiz. Va mana kuchaytiramiz endi, bolalar. World Cup Oliseni, bolalar. Olise ham sekundiga нормальный pul berishi kerak. Qani, qancha beryapti? Bitta kuchaytirsak. Olise ham 2 Event boshlandi. Oy! Ketdi, ketdi. Ketdi, ketdi. Oy, let's go. Кубок chalar beringlar, кубок chalar, пожалуйста, кубок chalar beringlar. Qayerdasan sen? Mana 3 zona naryoqda yuribdi. E, mana bola hamma кубок chalar olib ketib qoldi. Ё-моё. Man qara, tiqilib qolar ekanda, mana shu yerda bor, вообще qiyin ekan shu. Yo, bola, qiyinligini. Кубок cha olamiz mana shu yerda. Bu yerdan ham o'tib ketamiz. Mana yerda кубок chalarni yig'amiz. 126 ta. Tushib ketaymi? Gap qil. Mana yerda кубок larni yig'yapman. 140 ta bo'ldi, 143 ta. Bo'ldi, bu yerga ham kelib oldik. Yaxshi. 5 tadan beryapti кубок. Zo'r, zo'r кубок larni yig'amiz. Bang. Eventli o'zi ham chiqyapti bor-ku, eventli bor. 9 ta bo'lsa ketdi, bolalar. Keyingi zonalarga yuguramiz endi. Qizil o'tyapmiz. Мифик zonadan. Mana yerda кубок lar bor ekan. Уже, bolalar, 201 ta bo'ldi yana кубок im. Endi bu zonaga o'tamiz, bolalar. Oy, yaxshi, bu yerga o'tib oldik. Divine, divinelar bor bu yerda. Mana bu кубок chani olamiz. Qani, yana 9 ta bo'lsa tezlikda bosib ketamiz yana. Oxirgi zonaga borishga harakat qilib ko'raman, bolalar. Oxirgi zonaga borishga harakat qilib ko'ramiz. Bolalar, давай, давай. Voy, бля, tushib ketdim. Бля, bolalar, qanaqa tushib ketdim. Shuncha robot жалко ketdi boru. 200 ta yig'dik. Mana bu yerdan qaysi ochamiz? Ё-моё! Ay, бля, bola, nima oldim man? Comeback, comeback, bola. Ё-моё, comeback qildim. Comeback qildim, ey, comeback. Comeback. Nima oldim deymi? Kelsang ko'rsataman. Kelsang ko'rsataman nima olganimni. Ё-моё, bola, nima? Diego. 1,5 million. E, nimaga? Ha, menda undan ikkita bor. 1,5 millionlikdan. 2,5 million bo'ldi, valla. 2,5 million bo'ldi ya, valla, 2,5 million. Давай, valla, pullarni yig'amiz. 4 milliard pulim bor. Mana bu yerda yangi 1 milliardlik treadmill va Yamalni treadmilli bor ekan bu yerda. 12 ga HP beradi, 7,5 milliard ekan, bola. Uni ham olib qo'yamiz hozir. Qani, qancha pul yig'di bular? 6 milliard pul yig'gan bular, 6 milliard. Hozir treadmillimizda yugurib ko'ramiz. 18 dan berar ekan, bolalar. 30 level, bolalar. 3x ga oldik. 32? Nima 32? Manga 32, manga 32 bo'ldi. Yorvordik, bor. 10 milliard pulim bor. 10 milliard, 11 milliard. 7,5 milliard ma'noda 12 milliardga, bolalar. Neymarni treadmilli bor ekan, 12,5 milliard. Neymarni treadmilli, bolalar. Давай. 7 milliard pulimiz bor. 7 milliard. Neymarni treadmilli ham overamiz дальше. Qani, давай, давай. 10 milliard pulim bor hozir. Bizga kerak, 12 milliard, 12,5 milliard yig'orsam bo'ldi, bo'ldi. Yangi treadmill yo'qmi bo'ldi. 12 bor. 12 milliardimiz bor. Ketdi, bola. Tamommi? Neymarni treadmillida oldim. Tamiz qayerda rebirth bo'lsamiz. Ketdi endi. 25 level. 24 kadan beryapti. 30 level bo'ldim. Bola, yorib yubordik buni, qaranglar, 30 levelimiz уже rebirth qilgandan keyin. 35 levelda yana bitta rebirth qilamiz. Sirojbek qani, nechinchi level ekan, rebirth ekan? 4 rebirth. Men ham 4 rebirth ekanman. Tenglashib panishi, bolalar. Level ham tenglashdi. Pulni ortda qolsa, qolgan bo'lsam ham, bolalar, mana hamma narsam tenglashib oldi Sirojbek bilan birgalikda. Neymarda treadmillni ko'ryapsizlar, bolalar. Neymarniki. Har serverda uncha buncha odamlar yo'q. Hech kimda yo'q manimcha. 35 level bo'lyapman men, bolalar. 35 level bo'ldim. Qani bilan pullarni yig'aychi, qolgan pullarni, bolalar, biz kuchaytirishga sarflaymiz. Bu yerda Diego Maradonani kuchaytiramiz. 408 milliardga dang. Oy oy oy, sekundiga dahshat beryapti-ku. Milliardlarni yig'ib tashlakda, milliardlarni. Mana ularni kuchaytiramiz. Yaxshi. Ketdi, bolalar. Yana kubikchalarni yig'ib kelamiz. Yana kubikchalarni yig'ib kelamiz. Kubikchalarni yig'ib turib, mana bu yerda yana bitta ochamiz. Bizda hozir 50 ta kubik bor. Почти 50 ta bor. Давай, bo'ldi. Yana bitta ochaman. Ey, bu safar ham dahshat qimmatidan tushiraman. Yo'q, tushib ketishni sal qoldi. Ana bola tushib ketdi. Yo'q, ma, yo'q. Ey, mana nima? Mana pastga tushib ketdi o'zi. Yaxshi, bu yerdagilar ham oldik, bo'ldi. Bu yerdan ham iz o'tib ketadigan bo'ldik o'sha. Kubiklarni yig'yapman. O'sha 100 ta kubigim bor. Yana 100 ta yig'sam bo'ldi, bola. Всё. Qizil zonada o'ta olarkanmanmi? Да, bola, o'tyapman. Да, chish qo'ymasak bo'ldi. Nasib o'tamiz. Op, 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 op. Yaxshi. Yana kubikdan olyapmiz bu yerdagi 6 ta kubik beryapti har bittasi. 112 ta, 124 ta, 130 ta kubigimiz bor уже. Да, bu yog'iga o'ta olamizmi, bolalar, nima deysizlar? Vay, o'tolmas ekanmiz. Yana bir so'z tushdi. Yo'q, e? Yana oldim. Yo'qmi, yo'q. Bo'ldi. Qanaqasiga? Yana o'tib ketdim bu manda. 125 milliard pul kerak bizga hozir. 3 million beryapti yana. 3 million? Uchta bitta deb. Yo'qmi, yo'q. Bo'ldi, bizlar ham kuchaytiraylik, давай. 3 million beryapti sekundiga. Ikkitasi bor. Ikkitasi. Yo'q, бля. O'tib ketdi-ku bizadan. Bolla, o'tib ketdi bu. Men ba'zan oligarxlarga ikki etaj qilib qo'yadi. Да, bola, uchinchi etajga bitta futbolchi qo'yib qo'yaman, xolos. Ketdik unda, bolalar. Kubikchalarni yig'alib 130 ta bor menda yana. Tez qildik да, endi o'lib ketamiz, hozir zonaga qaytamiz, bolalar. Tushib ko'ramiz, nima tushar ekan, bolalar. Messi deganda Messi tushdi. Ё-моё! Messi deganda Messi tushdi. 17 million. Voy, бля. Messi deganda Messi tushgan qayerda bor, bolalar? Ё-моё! Messi dedi, Messi tushdi. Maradonam lekin Messidan ko'p beryapti. Buni qara, ey, Maradona. Lekin 45 million beryapti. Bola hozir o'ynamayman deyordi. Voy, bola, Messi sekundiga 60 million beryapti. Kuchaytirdim. Messi sekundiga 60 million beryapti. Foydasi yo'q. Sanga bitta usul ko'rsataymi, bitta usul. Bitta usul aytaymi? 200 ta kubik ochayotgan payti futbolchi chiqib qoladi-ku, eng zo'ri. 2,5 foizlik. O'sha chiqqanda bossang, shuni berar ekan. Men ham shuni Messi ustida. Men Messi chiqqanda Messini bosdim, Messini berdi. Messi ko'paytirgan. Yo, ma yo, 2,5 foizi kamlari ko'p beradi. Bolla, yorib yubordimmi, bolla? Men futbolchilarni qaranglar, ikkitasini. Yo, ma yo. Zonada faqat shu ikkalasini qo'yib qo'yaman-da borib. Mana. Bizga qolgan futbolchilar вообще kerak emas bo'ldi. Maradona bilan Messini olib qo'ydik. Sotorek, ey Yamal братишка, olib qolasanmi? Mana ularni olib qolasanmi? Sotaman. Voy, senga 2 millionlik tekinga beryapman. E, olmas ekan bu, sotib bo'lmas ekan. Bo'pti, mana sumkaga solib qo'yamiz bularni, xalaqit bermasin bizga. Rebirth qilaveramiz. Bam! Neymar treadmill bor mana, Neymarniki. Bo'ldi, Neymar treadmill bor. Mana shu pullarni yig'adigan 50 milliard pulim bor. Yo'q, Mana shunday Messi 60 million beryapti. Yo, короче, bolalar, shu joydan videoni tugataman, bolalar. Сразу yana yutqizdi, bolalar, comeback qildim, aytdim man comeback qilaman deb. Короче, videoga like bosgan, obuna qo'yinglar, keyin ko'rishguncha xayr.